Men Zangmi Anti-Aging Lifting yettitasi birda kremman. Man oddiy krem emasman. Mening tarkibimda kuchli komponentlar bor. Glutation terini tiniqlashtiradi, rangini ochadi. Traneksamik kislota dog'lar va pigmentatsiyaga qarshi kurashadi. Lifting firming effekt terini tarang va silliq qiladi. Men sening yoshligingni qaytarishga yordam beradigan sirman. Ichki va tashqi zararli ta'sirlarga qarshi kurashaman. Qarish jarayonini sekinlashtiraman va ortga suraman. Men bilan yuzingdagi ajinlar kamayadi. Ko'z osti ajinlari va qorayishlar yo'qoladi. Osilib qolgan teri taranglashadi. Kuchsizlangan to'qimalar tiklanadi. Dog'lar asta-sekin yo'qoladi. Mening tarkibim tabiiy o'simliklar bilan boyitilgan. Shuning uchun teringga zarar bermayman, faqat foyda beraman. Eng muhimi, meni ishlatmay qo'ysang ham tering yana osilib ketmaydi. Teri rangini buzmayman. Aksincha, yanada chiroyli qilaman. Men barcha teri turlari uchun mosman. Kel, vaqtni ortga qaytaramiz. Sen esa har kuni yanada chiroyli bo'lib borasan.